Bu zəfərdən əvvəl koronavirus xalqımızı gözünü açlıq kərək edir. Xarqanda odan tovbaqa heç kərək edir. Ləkən xəniyəm kasafatlar var. Xəniyəm xuda bir xəbərlər var. Günah qıb yürgən, zulüm qıb yürgən. Ləkənə tinizmədə bu xalqşı xanələri qorsat yaptı. Xalq nümənədən xanəqə başıdan qəmdə oturaqdı. Bularına bu xanqaq qıymlıqı sığıyır. Odalara odam, qara dokallarını açıb deyməl, balonu çakırıb, balonu kütüb kasofatlar. Xudoyim tavba nasib qilsin. O'zi aslida o'shalarni kasofatiga qo'yib ketdi. Har kuni telefon qilyapti. 2-3 ta oilalar oilaviy mojaro, taloq qo'ydi chiqdi. Allohim shularga xudo nasib qilsin. Alloh rozi bo'lsin yurt boshimiz bu kunlarda qanaqa xayolda, qanaqa o'yda o'tiribdi ekanlar. Xalqini g'amini, yuzlarini tashvishimiz qilib, yuzlarini ko'nglimizga qandoq shu narsalar sig'otdi. Xudo bu oqilinglar, ey birodarlar, shularga insof bersin. Xudo zulmdan, gunohdan qaytarsin. Xudo tavfiq bersin, ko'zini ochsin. O'shalarni kasofatiga qo'yib ketmaylik. Xalqimizni Xudoyim mana shu sinovli kunlarda yelkama-yelka turib, faqat iymon bilan, faqat taqvo bilan, halol bilan qutulishligimiz mumkin. Bizga koronavirusdan qo'rqmaymizlik, qo'rqishlikka arziydigan narsa emas bu. Ilohim, butun olamlarni robbisi bo'lgan Allohdan qo'rqishligimiz Xudo hammamizga nasib qilsin. Qarorbon o'zini holatini o'zgartirmaguncha Alloh taolo qavmni holatini hech qachon o'zgartirmaydi. Ilohim, mana shu sinovlardan xulosa olib tavbaga kelishligimizni, amali solihga yurishligimizni Alloh barchamizga nasib qilsin. Hammanglarni Xudoga omonat topshirdim. Yana diydorlashish, ibodat ustida, zikr ustida, ilm ustida diydorlash hammamizga nasib qilsin. Xudo xohlasa o'tib ketamiz inshaalloh. Xudo balolarni yurtimizdan, butun insoniyatni yetib tashlasin, ko'tarsin. Har bir inson qalbi bilan, aqli bilan mushohada qilib, bu sinovlar shunchalik emas, ojizligimiz tepamizda qudrat sohibi bor ekanligi, xoliqimiz, yaratuvchimiz, roziqimiz bor ekanligini anglatish uchun keldi. Agar tavba qilib yaxshi yo'lga yursak, Xudo xohlasa tez kunlarda bu balolardan inshaalloh qutulamiz. Hammalarimizni Alloh rizosiga sabab bo'ladigan amallarda bardavom bo'lishligimizni nasib qilsin.